Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari, mehmonlar, vodiy ahli. Sizlar uchun yangilik. Mana shu дощечка o'tinlarimiz bor. Oshxonachi akalar, somsapazlar, patirchi akalar, uyni yopadigan novvoy akalarimiz, opalarimiz uchun maxsus ОЗП ni o'rniga nonga, somsaga. Ha, yo'g'onroq joylari oshxonalar olyapti. Zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovondan. Nomerlarimiz 91 119 13 36. Mashinamiz 800 ming so'm. Farg'ona, Qo'qon, Andijon bo'ylab yetkazib beramiz. Tom bo'yi qilsak, ikki reys bo'ladi, unisi 1,5 million so'm. Bu ham vodiy bo'ylab доставка. Xizmati mavjud. Aloqaga chiqaverasizlar. O'tinlarimiz hali serob, mana o'rab qo'yganmiz, inshaalloh. Egalarini kutyapti, Xudo xohlasa. Mana bunisi Andijonga ketyapti. Xayr. Salomat bo'linglar.